bir hayotdir demak uni qanday yashashga ulgurish kerak bugun oila oila qurishga nima qilish kerak qanday tayyorgarlik ko'rish kerak degan ko'plab mijozlarimizdan savollar olamiz keling oila degan so'zni mas'uliyatni bir his qilib ko'ring oilani tagida judayam katta baxt so'zi yotibdi baxt esa juda keng qamrovli agar siz o'zingiz baxtli bo'la olmasangiz hech qachon siz hech narsaga baxt ulasha olmaysiz oddiygina gul ekishda ham oddiygina kunlik ishga borishda ham agar siz shu baxtni his qilolmasangiz ishingizda ham unum bo'lmaydi hech qanaqa bir oldinga siljish bo'lmaydi yoki bo'lmasam o'qishga kirish uchun ham siz agar baxtiyor bo'lmasangiz o'qishga kirish ishtiyoqi ham bo'lmaydi agar siz baxtiyor bo'lmasangiz otangizga onangizga atrofdagilaringizga yaqinlaringizga sizga qadrli bo'lgan insonlarga ham siz baxt ulasha olmaysiz agar siz baxtni his qilolmasangiz yo ota yo ona bo'lib siz farzandlaringizga ham baxtni bera berolmaysiz judayam ko'p insonlar kimnidir aytgan gapi bilan shu qizga uylanishi yoki shu yigitga turmushga chiqqisi keladi shunday bo'lgan ham shunday oilalar siz o'zi aslida shu insonni yoqtirgansizmi siz shu insonni baxtli qila oldingizmi yo'q albatta yo'q yolg'on ustiga qurilgan bino xuddi poydevorsiz imoratga o'xshaydi yolg'on ustiga qurilgan oila poydevorsiz imoratga o'xshaydi demak siz o'zingizdagi qo'rquvlaringiz nafratlaringiz insonlarga bo'lgan kuchli g'azabingiz kechira olmaydigan vaziyatlar tug' yoni bilan yashab baxtsizlik obrazida siz yashab kelyapsiz qachonki siz o'zingizda mana shu baxtlilikka yetaklovchi omillar tuyg'ular ustida ishlasangiz siz demak bilingki sevishni ham sevilishni ham uddalaysiz va shundan keyin o'sha oiladagi baxt formulasini ham yarata olasiz